bismillahir rohmanir rohim o'tgan darsda abdulmalik maron xilofatlari haqida mavzuni boshladik kshuni tarjima holi bilan tanishdik bugun u kishining viloyatlarida bo hodisalar haqida viloyatlar iroqdan boshqasi tinch edi deyarlik iroq vorijlar bilan iroq mashg'ul edi va ikkita asosiy fitna bo'lgan iroqda abdumalik ibn marvon xilofatida birinchisi xavorijlar fitnalari ikkinchisi ibnul ashas degan kishining fitnasi ibn ashasni fitnasi havorijlarni oldida undanda kattaroq havorijlarni fitnasidan ya'ni eng katta bir hatto ummaviylar davlatini yiqitib yuborgudek bo'lgan inqilob umaviylar xilofotida ibnl ash'as inqilobi deyiladi bu qissada juda ko'p darslar bor ya'ni juda ko'p ibratlar bor demoqchiman ibn ashas qo'zg'olonida hatto katta ulamolar ishtirok etib qolgan bu qo'zg'olonda buni hozir o'tamiz inshaalloh viloyatlarda birinchisi shom banu umayaga tamobiy bo'ysungan edi hech ixtilofi yo'q edi ikkinchisi hijoz hijoz abdulloh Ab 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 zubayrdan olib Ab qo'yilgandan keyin u ham tinch edi ya'ni hijoz deganda makka madina yerlari nazarda tutilinadi abdumalik marvon u yerlarni abdulloh zubey roziyallohu anhudan olib hajjojga topshirib qo'ydi ibn yusuf as hajjojyusuf unga yamoma yaman diyorlarini qo'shib berdi ya'ni saud yarim orolini hammasini qo'shib berdi so'ngra hajjojni iroqqa ko'chirdi madinani bo'lsa yahya yahiyibn abul asga berdi hijriy yetmish beshinchi yilda so'ngra u kishini ham madinadan olib uni o'rniga madinaga abon ibn usmon ibn affon roziyallohu anhuni o'g'lini qo'ydi yetti yil u kishi boshqardilar u kishidan keyin oxiri hisham ibn ismoil al mazumiy madinaga voliy bo'lib to abdul malik ibn marvonni vafotiga qadar madinani o'sha kishi boshqardi xullas deyarli mana madinada ham to'liq makka madina hijoz yerlari abdu malik marvonni qo'liga o'tib ketdi endi iroq hodisalari mana basraga xolid ibn abdullah ibn abdulloh ibn asidni yetmish to'rtinchi hijriy yilda amir qilib qo'yilgandi ummaviylar tomonidan keyin basrani ishi qo'zg'olonlar tinjimagandan keyin hajjohni ko'chirgan basraga chunki u zulm bilan bo'lsa ham odamlarni bosadi deganda hajjojni basraga ko'chirdi basraga qo'shib kufani ham berdi hajjojga abdumalik va kufani basrani bergandan keyin mashriq davlatlari hammasi hajjojni qo'l ostiga o'tib ketdi bizni xuroson o'lkalari mavronnahr o'lkalariga qadar hammasini hajjoj boshqargan osh yerlarga amir qo'yishmi qancha soliq olish urush qilish qilmaslik hammasi hajjojni qo'lida bo'lgan abdumalik marvon hajjoj abdulloh uzuberni yiqitib bergandan keyin katta vakolatni berib yubordi unga mana qarang yer yuzini yarmini egallab yubordi hajjoj o'sha zamondagi islom imperiyasini yarmini ya'ni mana o'zicha o'zi jo'nata olardi xurosonga askarlar sijistonga askarlarni jo'nata olardi sijjiston ya'ni hozirgi turkmaniston afg'oniston hududlari yo yoki xalifani amri bilan yoki o'zini buyrug'i bilan ham askar jo'nata olish vakolatiga ega edi hajjoj mana shu holatda abdulmalik marvon xilofatida hajjoj davom etdi abdumaliki marvondan keyin ham hattoki shunaqangi vakolat hajjojda bor edi o'shanda hajjoj iroqda iroq bilan eronni o'rtasida vosit degan shahar qurdi ya'ni har qanday podshoh taxtga o'tirganda o'ziga bitta shahar quradiyu yangi poytaxt quradi buni biz firavn siyosatida ham gapirdik ham o'zidan keyin bir narsa qolsin deb vosit shahrini qurgan vositiy deb o'shanga nisbat berilinadi mana bir uh, shahar bor vosit degan iroq bilan ironni o'rtasida hijriy sakson to'rtinchi yilda va iroqni uh, uh, poydevoriga aylandi u uh, shahar ya'ni iroqni markaziga aylandi xurosonda o'sha vaqtlar bukayr ibn vasshoh amir edi bu bukayr ibn vasshoh umaviylar tomonidan amir qilib qo'yilgani xurosonga yani so'ngra xurosonga umayyat ibn abdillah jo'natilindi lekin hijri yetmish oltinchi yilda o'ldirildi u chunki o'sha bukayr ibn vasshoh unga qo'zg'alon qildida uni o'ldirdi asli bu bukayr ibn vasshoh umaviylarga sotilib ketib o'zini amiri abdulloh zuber tomonidan xurosonga qo'yilngan voliyni ham qo'zg'olon qilib o'ldirgan edi endi qaytar dunyoni qarangki umaviylarni o'zini amiriga ham qo'zg'olon qilyapti endi shuning uchun biz mana kun hikmati mavzusida ulamolarni bir so'zini gapirdik imom shofiydan kelgan so'z kim senga gap tashsa sendan ham tashiydi degan xuddi shuningdek kim sizga xiyonat kim sizni deb birovga xiyonat qilsa shuni bilib oling sizga ham xiyonat qiladi u hech ishonib olmang menga foydam uchun menga birovga xiyonat qilib kerak bo'lsa meni yonimga o'tdi deb manfaatiga to'g'ri kelganda sizga ham shunday xiyonat qilibyuboradi mana bukayr buka mana shunaqa qilgan vaqtida abdulloh zubayrga xiyonat qilib u kishi tomonidan xirosonga qo'yilgan voliyni o'ldirib umaviylarga sotilib ketdida endi umaviylar uni o'zini yo'qotmoqchi edi boshqa amir qo'ymoqchi edi umaviylarni o'zi ham xiyonat qilib ular tomonidan jo'natiligan amirni ham o'ldirdi mo'g'ullar tarixini o'tamiz hali mo'g'ullar bizni movron nahi o'lkalariga bosib kirishgan paytda buxoroga bir guruh xalq taslim bo'lgan bir guruh qarshi chiqqan qarshi chiqqanlarga qarshi taslim bo'lganlarni qo'llab urush qildirgan mo'g'ullar qarshi chiqqanlarni o'ldirib yuborishgandan keyin endi haligi mo'g'ullarga taslim bo'lganlar bizga bir martaba bersa kerak mo'g'illar deb o'tirsa ularni o'ldirishni boshlagan mo'g'ullar chunki bular o'zini millatdoshiga xiyonat qilgan dindoshiga xiyonat qilgan biz boshqa millat boshqa din vakilimiz bizga xiyonat qilmaydimi bular degan shularni o'zidan o'ldirishni boshlagan ollohni bir qonuni xiyonat qilgan odam sizni deb birovga birovni deb ham sizga xiyonat qiladi mana shunday qildi mana mashoh umaviylar tomonidan qo'yilingan amirni o'ldirdi lekin Abdulmalik ibn marvon ham bo'sh kelmagan bukar ibn mashoh yuqoridagi umayat ibn abdullahni o'ldirgandan keyin uni o'rniga uni o'g'lini amir qildi shuumayay ib abdullahni o'g'lini amir qildi abuma marvon ibn umayai keyinchalik ibn abu bakra xurosonga amir bo'ldi hijriy yetmish sakkizinchi yilda mana shu yetmish sakkizinchi yillardan sijiston ya'ni hozirgi turkmaniston afg'oniston hududlari xos imoratga aylanib ketdi ya'ni avval basraga tobi ediku keyin ki, xos imoratga aylandi nima farqi bor xos imorat bilan tobi imoratni xuddiki hozirgi zamonda aytgandek avtonom respublika deydimi masalan qoraqalpog'iston respublikasi respublika lekin o'zbekistonga tobiyku ana shunaqangi bo'lganda avval xiroson viloyati asli viloyat sanalsada basraga tobi bo'lgan keyinchalik endi u yerlar ham kattarib ketgandan keyin boshqarish qiyin bo'lib ketgandan keyin o'zini alohida bitta viloyat deb e'lon qilindi u yerda hamni xuroson viloyati deb yoki yani imorati deb e'lon qilindi ya'ni mana misrda ham afrikada ham shunaqa hodisa sodir bo'ldi afrika davlatlari hammasi avvalida misrga tobi edi keyin u kengayib ketgandan keyin mag'rib imorati deb alohida bitta imorat va andalus imorati deb alohida bitta imorat qilib e'lon qilingan chunki kattarib ketgandan boshqarish qiyinlashadida alohida imorat qilib qo'ymasa bo'lmaydi va u yerga muhallab ibn abu sufroni amir qilindi xirosonga tamomiyoi qilib bu kim muhallab ibn abu sufro xavorijlarni eng qattiq ashaddiy xavorijlarga urushadigan amir qayerda havorij chiqsa ana shuni olib kelishardi o'zi u kishi asosan afg'oniston xuroson o'lkalarida amir edi lekin havorijlar bilan urushishdi ustasi farang qayerda havorij chiqsa u kishini olib kelib qo'yishardi urushshga pasrada yamomada va boshqa joylarda o'tdik ahvoz mintaqalarida lekin hajjoj muhallabni xurosonga ko'chirib yubordi sijistondan sijiston hozir turkmaniston afg'oniston bilan chegaradosh qismi bo'lsa xiroson afg'onistonni ham chekkarog'i endi undanda xitoyga yaqin mana tojikistonga yaqin mintaqalari xiroson deyilnadida muhallabni hajoj o'sha yerga ko'chirib yubordi va abdulloh ibn abu bakrani esa sijistonga olib keldi ya'ni o'zini almashtirib turibdi aslida abdulloh ibn abu bakr xirosonda muhallab sijistonda edi o'rnini almashtiryapti hao nimaga o'rnini <laughs> almashtirib turgan voliylarni o'rnashib qolib ko'karib ketmasin tomirlab bu ham agar o'rnida qo'llansa yaxshi siyosat chunki bir hokimni bir joyga bir o'n yil qo'yib qo'ying tomirlab qurtlab ketadi o'sha yerda ya'ni hamma yoqni muttahamlik qilib egallab oladi tez tez almashtirib turilsa voliylarni tomirlab ketmaydi shuning uchun ham tez tez hajjoj almashtirib turgan ularni haligi qo'zg'olonidan kuchayib ketishligidan qo'rqqanidan muhallab vafot etgandan keyin hijriy sakson ikkinchi yilda uning o'g'li yazid ibn muhallabga xuroson ishi topshirildi hijriy sakson beshinchi yilgacha o'g'li amir bo'ldi keyin hajjoj uning ukasiga fuday ibn muhallabga berdi xurosonni va bir yil o'tgandan keyinni hijriy sakson oltinchi yillarda qutaybat ibn muslim al bohliyga xurosonni topshirdi abdulmalik ibn marvon vafot etganda ham o'sha qutaybat ibn muslim rohimaulloh quroson voliysi edi mana qutaybat ibn muslim qayerdan kelib qolgan qirosonga bu kishi kim qutaybat ibn muslim bizni o'lkalarni fath qilgan biz hozir musulmon bo'lib o'tirishimizga sababchi bo'lgan kishi ana shu bo'ladi qutaybat ibn muslim yana hali u kishini tafsilotini o'tamiz qanday qilib buxorolar samarqandlarni fath qilishligini ana shu kishi mashhur qo'mondon ibn muslim hajjojni amri bilan borib <laughs> qolgan qarang xirosonga hajjoj shuncha zolim bo'lsada lekin ollohni hikmatini qarangki shu biz tomondagilar musulmon bo'lishiga ana shu sababchi bo'lgan qutibatun muslimlarni o'sha jo'natgan xirosonga mana shuning uchun ham bir kishi hajjojni tushda ko'rgan o'lgandan keyin ismi esimda yo'q hozir lekin tarixda mashhur bu hajjoj o'lgandan keyin tushda ko'rgan bir kishi uni olloh nima qildi senga sen shuncha zulm qilib o'tding ulamolarni o'ldirding deganda hajjoj aytgan ekanki men nechta jonni o'ldirgan bo'lsam har biri uchun olloh bir martadan meni o'ldir tiriltirdi nechta odamlarni o'ldirib yuborgan hajoj o'z qo'li bilan o'ldirgani qancha buyruq berib o'ldirgani qancha ana shunga jazo o'laroq olloh har biri uchun bittadan o'ldirtirgan hajjojida o'ldirganda keyin meni muvahidlar safiga qo'shib yubordi degan mana hajjoj chunki nima bo'lganda ham muvahid bo'lgan ya'ni mushrik bo'lmagan qur'on hofizi bo'lgan qur'onga hozirgi biz o'qiyotgan qur'onga fatha kasralar qo'yilishiga hajjoj boshqosh bo'lgan xuroson o'lkalarini fath qilinib qudatu muslimlar samarqandlarni fath qilishligiga hajjoj sababchi bo'lgan shuncha ishi bor qarang baribir ham shuncha zolim bo'lsa ham zulmi uchun yomon ko'ramiz lekin yaxshiligi uchun ollohdan umid qilamiz ajab emas alloh kechirib yuborgan bo'lishi mana shu tushda ko'rilgandek har bir qotilligi uchun jazosini berib keyin olloh uni musulmonlar safiga qo'shib yuborgan bo'lishi ajab emas nimbo'lganda ham chunki tavhidda o'tgan aslida o'lishidan avval juda qiynalib o'lgani haj ochdi shu ham bir dalilki kaforat bo'lib o'lgan u shu gunohlarini anchasiga kaforat bo'lib o'lgan qiynalib o'lishligi shu darajada qahshab varaja qilib o'lgan hattoki tagidan olov yoqib qo'yishsa isimas ekan tagidan olov yoqib qo'yishsa olovga o'tirar ekan tog'orida isimas ekan ichidan shunday muzlab kelavergan bunaqa qilib qiynalib o'lganligi ham o'sha gunohlariga kafforat bu qisman uni chunki olloh bir odamni gunohini oxiratda jazosini bermoqchi bo'lsa qiynamay jonini oladi qiynab jonini olsa dalilki shu dunyoda jazosini beryapti degani xullas men qudaybatn muslim haqida tanishtiraman dedim bu yerda ya'ni u kishi o'sha bizni o'lkalarni fath qilgan qo'mondon hajjojhni buyrug'i bilan o'sha xirosonga voliy bo'lib borib qolgan abdulmalik marvon vafot etgunga qadar o'sha xirosonda qutaybatin muslim rahmaulloh voliy bo'lgan ammo sijiston ya'ni turkmaniston mintaqalari uni amiri abdulloh ibn abu bakra hijriy yetmish to'qqizinchi yilda shahid bo'lib ketdi shu turk millatlari bilan urushlarda shahid bo'lib ketgan keyin hajjoj yangi armiya tayyorladi zijistonga abdurahmon muhammad ibn al ashasga berdi mana ibn ashas degan qo'mondon sarkarda endi sahnaga kiryapti mana unga zijistonni berdi hajjoj so'ngra ibn ashas o'zining inqilobini boshladi hajjojga qarshi hijriy sakson birinchi yilda ikki yil davom etdi hijriy sakson uchinchi yilga qadar abdurahmon ibn ashas qo'zg'oloni ikki yil davom etgan buni hozir tafsilotini o'tamiz bu abdurahmon ibn muhammad ibn ash'as qo'zg'oloni umuviylarga qarshi bo'lgan qo'zg'olon xilma xil sabablari bordi uni birinchisi nafsiy sabablari shaxsiy sabab ya'ni ikkinchisi ijtimoiy sabablari ham bor edi shaxsiy nafsiy sabab degani bu odam abdurahmon ashas degan odam birinchidan o'zi boshliqlikka ishqivoz odam bo'lgan ikkinchidan shaxsiy sabab bor edi degani hajjojga muxolif odam ya'ni hajjojga o'zini nima ko'raydigan odam bo'lgan o'zini bir teng ko'raydigan odam bo'lgan hajjojga hajjoj amir bu ham amir o'zicha o'zini hajjojdan hech qanday meni kam joyim yo'q deb shaxsiy hajjojga nisbatan o'chakishishi bo'lgan bu odamni ijtimoiy sabablari ham bo'ldi ibn ashas qo'zg'olonini ijtimoiy sababi degani hajjojni zulmlari sahobalarni minzimasligi zulmini hammamiz bilamiz endi sahobalarni minzimasligi bir dalil tirigini ham o'ligini ham qo'ymagan sahobalarni mana abdulloh umar roziyallohu anhu bir oyoqlariga tix tiyib ketib yaralanib o'lganlar ulamolar <laughs> aytadiki abdulloh ibn umarni hajjoj o'ldirgan deydi chunki hajjoj ana shunga qo'yib bergan abdulloh umarni yonida bir odam tiq ko'tarib yurishligiga pinhona o'ldirib yuborgan <laughs> deyiladi abdulloh ibn umarni hajjoj kelin kelib lekin o'zicha abdulloh umardan hol ahvol so'ragan ha alloh halak qilsin sizni kim o'ldirdi ekan degan abdulloh umar sen o'ldirding meni deganlar o'lishlaridan avval aytganlar sen haramda qilich ko'tarib yurishligiga qurol ko'tarib yurilishligiga odamlarga ruxsat berding kelib menga birov pichoq tiqib ketdi deganlar va abdulloh masud haqida aytar ekan hajjoj shu tirik bo'lganda qonidan yerni to'ydirardim degan ekan qarang abdulloh masud roziyallohu anhu vafot etib ketgan bo'lganlar alhamdulillah lekin o'lib ketgan sahobalari tinch qo'ymagan bu hajjoj mashhur olim tobin saiuba ushlab o'ldirgan hasan basriga qancha ozor bergan imom shabiyga qancha ozor bergan qancha ulamolarga ozor bergan yani mana ijtimoiy sabab degani ana shu odamlarni jamiyatda juda judayam zulm qilib yuborgan ana shular hammasi ibn ashas degan odam hajjojga qo'zg'olon qilib inqilob qilmoqchi bo'lishligiga sabab bo'lgan bu odam abdurahmon nashas juda yam himmati oliy odam edi yani sarkarda bo'lgan doim yuqoriga intiladigan odam edi masalan viloyatga amir bo'lsa keyin imoratga amir bo'lishni istaydigan imoratga amir bo'lsa keyin xalifa bo'lishni istaydigan nafsi tinim tinchimaydigan odam bo'lgan va har doim boshqaruvga rag'bat qilardi hajjoj bilan uni o'rtasida o'sha shish bor edi haligi bitta ikkita kalla bitta qozonda qaynamaydi deganidek ikkalasi ham mana shunaqangi sifatli odamlar hajjojga o'xshagan bu ham sarkardalikka bir qobiliyatli odam bo'lgan yoqtirmagan hajjojni u hajjoj uni yoqtirmagan hattoki aytilinadi hajjojni oldiga kirib chiqsa ibn ashas u chiqib ketgandan keyin ibn ashas hajjoj orqasidan gapirib o'tirar o'tirarekan yurishini qarab uni o'zicha g'uddayishini qarab buni kerilishini qara deb orqasidan g'iybat qilib o'tirardi degan tinmay ikkalasi bir biriga o'chakishgan hajjoj bilan ikkalasi ham bir biriga xiyonat qilishlikni doim fursatini kutib yurardi nima qilsamki yo'q yu qilib yuborsam deb ibn ashas hajjojni hajjoj ibn ashasni hajjoj ana shunga bir siyosiy eshik topdi o'zini nafsiga tamkin berish uchun ibn ibnashasdan xalos bo'lish uchun yo'l topdi bu yo'lki uni iroqdan jo'natish kerak edi uzoqlashtirish kerak edi iroqdan uzoqlashtirib uni turklar bilan urushda juvarnamay qilib yubormoqchi bo'lgan turklar bilan urush xatarliligini bilgan hajjoj turklar yomon bo'lgan baribir ham turk deganda de bizni millatlar hozirgilar mana xitoydan yordam olgan ular ana yani shu uchun hajjoj nima qilmoqchi bo'lgan ibn ashasni o'sha turklarga tashlab uni kuchini zaiflashtirib himmatini so'ndirib kerak bo'lsa o'zini ham o'lib ketishini xohlagan shug uchun ham xorosonga jo'natdi ibn as. ibn ashas ya'ni xuroson amiri ubaydulloh ibn abu bakra shahid bo'lgandan keyin yani, turklar bilan urushda hijriy yetmish to'qqizinchi yilda hajjoj mana shunga munosib fursat deb ibn ashasni o'sha yerga jo'natishlikni o'yladi saksoninchi yilda ibn ashasni qirq ming askar bilan basr ahlidan kufa ahlidan qirq mingta askar bilan ibn ashasni xurosonga uh, jo'natdi turklar podshohi rotbilga urush qilish uchun hozirgi mana afg'oniston mavrun nahr o'lkalarini podshohi o'sha zamonlarda kofir rotbil degan odam bo'lgan yani cün, ana shunga urush qilish uchun jo'natdi hajjo o'z <usde> navbatida ibn ashas ham bunda o'zi orzu qilib yurgan orzulariga fursat topdi ya'ni qirq ming sarkarda uni qo'liga tegib qoldi qirq ming sarkarda bilan o'ziga o'zi bitta imorat tuzib yborishligini o'ylaganda u endi savol tug'iladi hajjoj shuni hisobga olmaganmi qirq ming askarni o'ziga muxolif odamga berib qo'yyapti qarang ibn ashasga hozir bu qirq ming askar bilan o'zimga bosib kelsachi biladi hajjoj s uni yoqtirmasligini hajoj buni bilgan lekin ataydan qo'yib bergan chunki hajjoj ibn nashasni o'ldirib yuborishga ana shunaqangi fursat kutib o'tirardi shuni istagan ham hajjoj kerak bo'lsa ibn ashas unga qarshi qo'zg'olon qilsada keyin uni yo'q qilib yuborsa hajjoj mana qo'zg'olon qildi deb bir bahona topolmay o'tirgan bo'lgan bunga o'xshash fitnalar masalan musulmonlar bilan musulmonlar o'rtasida emas musulmonlar bilan kofirlar o'rtasida ham bo'ladi mana o'zimizni o'zbekiston tarixida qarasak ham shuni ko'rdikku nima qilamiz deb qasos olamiz ulamolardan deb portlatamiz deganda qo'yib berishdi de hukumat qo'yib berdi portlatsin deb bir kamaz bombani olib kelib binonni tagida portlatishligiga qo'yib berdi bir kamaz bombani olib kelib binoni tagida mana portlatishgandan keyin fevral voqeasida keyin ana portlatdi deb hech narsa bo'lmagandek kirib kelib ey yaxshi xudo asrabdi bizni sal erta kelganimizda portlab ketar ekanmiz deb o'tgan mana tog'utlar kirib kelishdida mana deb xalqqa ko'rsatib keyin hammani ushlab qamashdi umuman islomga qarshi kurashishni boshlab yubordi ana shu siyosatni hajjoj qo'llamoqchi bo'lgan ibn ashasga qarshi ibn ashasga qarang qirq ming sarkarda yani berib qo'yyapti qirq ming askar nima uchun qo'zg'olon qilmoqchi bo'lsa qilsin bir yo'la yo'q qilamiz keyin degan juda siyosatchi odam bo'lgan bu hajjoj ya'ni ibn ashas qopqonga tushgan mana shu yerda ha, hajjojni mana shu rejasini yoki o'zicha ibn ashas o'ylaganki hajjosni <muchos> men unaqa qilib yo'q qilib yuborishiga men yo'l qo'ymayman meni yo'q qilib yuborishiga deb o'ylagan chunki rostdan ibn ashasga qirq mingtadan boshqa ko'p yana kishilar qo'shilib ketganda ibn ashas endi bo'ldi hajjoj meni yo'q yo'q qilibubomoqch bo'lgan bo'lsa ham endi yo'q qila olmaydi deb o'ylab hajjojga inqilob qilmoqchi bo'lgan ana shu askarlar bilan ana shu orada ibn ashasni o'zini amakisini o'g'li ismoil ibn ashas hajjojga borib nasihat qilgan men qo'rqyapman siz buncha odamga bu amakimni o'g'li abdurahmon nashasdi amir qilib qo'ydingiz bu sizga itoat qilmay qo'yadi degan shunday furot daryosidan nariga o'tsin sizni ko'zingizdan ozroq uzoqlashsin deyapti hajjojga aytyapti ya'ni shunday sizga itoatini buzib yuboradi hajjoj aytganki ha bu unaqangi darajadagi odam emas degan mana hajjoj bilyapti qo'lidan hech kelmaydi demoqchi qirq ming askar bilan bizni yiqitib yuboradigan odam emas u qilsin qo'zg'olonini shu bilan birga qarang hajjojni bir siyosatinida xalqni ichida umaviylarga qarshi kim bor ana shuni bilib olishni istagan hajjoj haccas. hozir hajjohni kuchi bilan hech kim qulog'ini qimirlatolmay yurgan iroq ham basra ham kufa ham madina ham makka ham hech qayer xiroson ham hajjoj siyosatini qarangki xalqni zardasini ko'rishni istagan ibn ashas chiqsin o'ziga odam to'dalasin bizga inqilob qilmoqchi bo'lsin ummaviylarga shu bahonada ko'rib olamiz qani xalqni ichida kim ummaviylarga qarshilik qilmoqchi ulamosi bormi obiti bormi zohidi bormi hammasini keyin ushlaymiz degan va shunday qilgan ham uni hozir o'tamiz mana ana shu uchun odamlar davlatga inqilob bo'layotgan paytda davlat indamay o'tirsa ko'zni ochish kerak bekorga indamay o'tirgani yo'q davlat davlat ko'rmoqchi kim davlatga qarshi ko'radida keyin bitta bitta ushlab qamashni boshlaydi hammasini mana shu siyosatni misrda yashadik biz husniy muborak degan misrni podshohiga inqilob qilinganda qo'yib berishdi işte. odamlar o'yladiki e davlat qo'rqdi bizdan deb da o'yladi davlat nimaga qo'rqadi sendan davlat davlat nimaga qo'rqadi xalqdan qo'lida qurol bor davlatni da armiya bor hech qachon davlat xalqdan qo'rqmaydi shuni bilib olinglar agar qo'yib bersa bilingki bir fitnani reja qilyapti xalqni ichidagi zardasini ko'rmoqchi kimlar qani qarshi chiqadi o'shanda odam aqli bo'lsa o'zini bosib olishi kerak umuman aralashmaslik kerak bunaqa narsaga qo'zg'olon bilan hech narsa hal bo'lmaydi shunday qilib mana hajjoj qo'yib berdi laysa huwa zalik berdideyapti ya'ni bu unaqangi darajadagi bizni yiqitib yuboradigan darajadagi odam emas bu emasbu huali habib u meni sevgilim degan qarang bu pismiqlik bilan gapirilayotgan gap qanaqa sevgilis o'ligidek yomon ko'radi va men qachon qo'rqibman u meni amrimga xilof qilishligidan hech qachon men bir kishi meni amrimga xilof qilishidan oqibatidan qo'rqmayman degan yoki meni toatimdan chiqib ketishidan qo'rqmayman hech qachon dedi hajosh mana shuni bilar edi ya'ni ibn ashas unga inqilob qilishini va lekin unga jazo berishlikka fursat deb o'yladi mana shuni mayli deganda inqilob qilsin yuqorida aytganimizdek zardasini chiqarib olsin degan zahrini buni ustiga abdurahmon ibn ashas odamlar uni yomon ko'rishini bilar edi hajjojni ya'ni ahli ilmlar hajjojga yomon ko'rishligini bilardi chunki hajjoj ularga qattiq qo'l edi juda ahli ilmlarni qiynagan sahobalarga tobilarga beadablik qilgan ibn ashas o'yladiki agar men bir qo'zg'olon qilsam hajjojga qarshi hamma obidlar va ulamolar meni safimga qo'shilib ketadi deb o'yladi shunday bo'ldi ham rostdan ham lekin qo'shildi degani hali hech narsa bo'ldi degani emas haqiqatdan ulamolar uni quvvatladi shunday qilib avvalida abdurahmon ashas hajjoshni buyrug'i bilan qirq ming askarni olib turk diyorlariga ketdi ki ya'ni bizni mana mavron o'lkalariga ketgan rotbil o'sha vaqtda mavronnahr o'lkalarini xiroson o'lkalarini podshohi edi kofir bu ibn ashas qirq ming askar bilan unga kelayotganligini bildi va o'tgan yil o'zidan voqe bo'lgan ishlarga musulmonlarga bergan ozoriga va jizya to'lamay qo'yganiga uzr so'rashni istadi ya'ni asli hajjoj ratbilga qarshi musulmonlarni qirq mingtasini jo'natgani sababi umaviylar e, abdulloh zubayr bilan mashg'ul bo'lib yotgan zamonida bu turk millatlari jizya to'lamay qo'ygan va musulmonlarga hujum qilib o'ldirgan qancha musulmonlarni hajjoj ana shuni qasosi uchun jo'natdi bu yerda i radbil bildi shuni musulmonlar o'ch olish uchun kelayotganini uzr so'radi musulmonlardan bo'ldi boshqa qaytib sizlarga hujum qilmayman va jizya to'layman avvalgidek deb rozi bo'ldi mana qarang islomda ana shu umaviylar xilofatida bo'lsa ham kofirlar musulmonlardan uzr so'rab yalinib yurgan qanaqangi izzatda bo'lgan musulmonlar bu narsani jihodsiz hosil qilib bo'lmaydi hech qachon demokratik yo'l bilan ham boshqa yo'l bilan ham yalinib yuradi aksincha musulmon odam yo'q men unday demoqchi emasdim bunday qilmoqchi emas edim deb da'vatchisi deysizmi obidi deysizmi kimi bo'lsa ham rotbel shuncha turk millatlarini podshohi uzr so'rayapti musulmonlardan ha musulmonlar o'zi meni urushishga majbur qildida biz indamay o'tiruvdik deb kechirim so'radi va avvalgidek haroj berishga roziman musulmonlarga jizya to'lashga yerdan soliqlar berishga roziman dedi lekin abdurahmon as, as, bunga rozi bo'lmadi yani, seni o'ldirishga kelyapmiz biz degan hech rozi bo'lmaymiz endi jiziyangga ham rozi yani, emasmiz sen haligi musulmonlarga to'layotgan xarojingga ham rozi emasmiz dedi va turk diyorlariga g'azot qilib kirdi yani, mavron nahr o'lkalariga va juda katta masofalarga ki ichkariga kirib ketdi mana yani, amudaryodan o'tib katta masofalarga ki kirib ketgan yani, ichkariga shunda qish kelib qoldi qish fasli endi bilamiz mana o'zimizi yurtlarda qish qanaqa qattiq bo'ladi musulmonlar sahobalar xususan tobinlar arab diyoridan kelganlar bu narsaga o'rganmagan qattiq qishlarga shuning uchun ibn nashas o'yladiki endi qishda jangni to'xtatmasak bo'lmaydi musulmonlar shu egallagan joylarini isloh qilib olsa ham yaxshi gap katta gap endi qishda uzoqqa kirib ketaversak o'zimizni o'zimiz halok qilib qo'yamiz deb o'yladi dam olaylik dam olishda işte, bekor o'tirishmaydi shu fath qilgan joylarini islomni o'rgatadi odamlarga ta'lim beradi o'zini o'zi musulmonlar qurol yarog'ini isloh qilib oladi bahorgacha ana shunaqa qilib o'tiramiz dedi ishlarni qaytadan tartibga solamiz chunki qish mana bu mintaqalarda tog'li mintaqalar bo'lgan afg'oniston tog'lari mana yani, hozir mana tojikiston qirg'iziston mintaqalaridagi tog'larni termizdagi tog'larni bilamiz qanday sovuq ana shu tog'larda qattiq bo'ladi qish keyin bahorda <laughs> yangidan g'azot qilamiz dedi mana bu haqiqatdan to'g'ri hikmat edi to'g'ri siyosat edi ha birdaniga hamma yoqni bosib ketavermaydi umar roziyallohu anhuni siyosati bu aslida umar roziyallohu anhu amudaryogacha yetkazib musulmonlarni amudaryodan nariga o'tkazmaganlar orqani mustahkamlaylik degan xuddi shuningdek afg'oniston nima misrga bu buyoqdan libiyaga yetkazib askarlarni libiyadan uyog'iga o'tishligiga yo'l qo'ymaganlar umar roziyallohu anhu sabab orqani mustahkamlaylik degan bu yaxshi siyosat ya'ni hs ham mana shu yerda yaxshi siyosat qilgandi faqat shuni hajjojga xabar qilib odam jo'natdi biz shunaqa shunaqa bo'ldik ya'ni qish sovuqligi uchun bu yerda hozir bahorni kutyapmiz idot qilyapmiz deb hajjojga odam jo'natdi lekin hajjoj o'jarligi tutib ib nashasni bu gapiga muvofiq bo'lmadi hajjoj balki o'lib ketishini istagan ana shuning uchun ham yo'q oldinga yur deb buyruq jo'natdi qish bo'ladimi bahor bo'ladimi qarab o'tirma oldinga yur dedi va qaysarlik qilaverdi va uni nafsoniyatiga tegib ibn ashasni qarang qo'rqoqsan sen deb aybladi uni sen qo'rqqaningdan rotbilga qarshi hujum qilmay o'tiribsan dedi va juda qo'pol gaplar gapirdi ketma ket unga nafsonatiga tegadigan qilib elchilar jo'natavergan hajoj ibn ashas siqildi bundan va askarlariga mana shuni chiqib xabar qildi aytdiki mana qaranglar hajjojni fikriga hajjoj bizni bizni haligi holatimizga qaramay vaziyatni inobatga olmasdan qishni qish demay sovuqni sovuq demay bizni qo'rqoqlikda ayblab hujum qil deb buyuryapti degan mashaqqatni bu sovuqlarda o'sha askarlar ko'rardida hajjoj o'tiribdi maza qilib issiqqina uyda va hajjojni gaplarini xabar qildi qo'pollik bilan gapirgan gaplarini musulmonlarni qo'rqoqlikda ayblaganligini va ana shunda odamlarga bildirganki hajjojni bay'atini bo'ynidan yechganini odamlar unga muvofiq bo'ldi ya'ni bu o'tirib olib hajjoj bizni nima deb o'ylayapti biz eshakmizmi unga degan hattoki shunda ba'zilar o'rnidan turib aytgan bu hajjoshni aytgan gapi eski arablarni aytgan maqolidan bo'libdi de. degan arablar aytar ekan avvalgi zamonda qulingni agar bir masalan xatarlik joydan o'tmoqchi bo'lsang xatarlik bir mintaqadan o'tmoqchi bo'lsang qulingni eshagingni ustiga o'tkazib yubor agar ikkalasi ham sog' chiqsa senga qoladi o'lib ketsa ikkalasi o'lib ketadi sen omon qolasan degan maqol bo'lgan arablarda qanday bir xatar joy bo'lsa qu'lingni kirgizib yubor eshaging bilan o'lib ketsa o'sha o'lib ketadi ha yaxshi kirmabman deysan omon qolsa ha yaxshi deysanda sen ham kiraverasan o'sha joyga hajjoshni qilgan ishi ham shunaqa bo'libdi degan bizni hozir eshak deb o'ylayaptimi u yoki bizni qul deb o'ylayaptimi u degan musulmonlar qishni qish demasdan sovuqni sovuq demasdan rotbilga hujum qil deyapti ha o'tib ketsak fazilat hajjojga bo'ladi hajjojni pagoni ko'tariladi abdumalik marvonni oldia Ulke e mashalloh hajjoj fat qilibdi bolai xiroson o'lkalarini o'lib ketsak biz o'lib ketamiz ha o'lib ketdi bechoralar deb qo'yadi bo'ldi biz eshakmi biz unga degan musulmonlarni bi nafsonatiga tegib ketgan bu narsa va hamma bir ovozdan ibn ashasga aytgan bayatni buzaylik bu zolimdan hajjojdan jonga tegdi bu degan o'zini kimni o'ylayapti bu deb xalifadek tutaverganda o'zini rostdan hajjoj shunday qilib hamma hajjojga qarshi bayatni buzib ibn abdurahmonas ham baani buzdi endi qarang shunday moronnahri o'lkalariga fath bo'layotgan joyda shunday burilganda askarlar orqaga qarab hajjojga qarab hujumga kelyapti endi qarang shaytonda bu qarang shayton xo'p bon endi mayli hajjoj nima qilgan bo'lgan taqdirda ham endi kofir bilan urushib turgan joyda kofir bilan urushni tashlab xilofot tomonidan qo'yilingan voliyga qarshi urushga keladimi odam hajojga qarshi axir rasululloh sallollohu alayhi anyway. vasallam hadisda shundan ogohlantirmaganmilarorqangdan tepib pulingni tortib olsa ham musulmonmi amir ollohni kitobi bilan seni boshqaryaptimi itoat qil unga deganlar agar boshi mayizdek bir qul bo'lsa ham deganlar hajjoj bo'lsa ham hamma yerda kofirga shu kuchni edi mana shuncha kuchlinglar bor ekan xitoygacha fath bo'lib ketar edi yo'q shunday kofirni o'z holiga qo'yib qiziq joyi kofir rodbil bilan sulh tuzib hadjojga qarshi hujumga ketgan bu burodbilga aytganki sen biz taraf bo'lib turgin evaziga biz senga teginmaymiz va sendan o'lguningcha jizya olmaymiz degan nima haqqi bor bunday qilishga o'zini shaxsiy manfaati uchun as nima haqqi bor edi bunga ya'ni kofir millatdan qarang jizyani soqitib qilib oyapti evaziga sen biz tarafdor bo'l hajjoj tarafi bo'lmagin degan bu ham yoqib tushgan rotbilga hajjojga hajjoj o'zi unga ham tinmay zulm qilardi yoqmasdi bo'ldi men sizlar tarafdoringlarman taraf taraf sizlarni orqanglardan men himoya qilib turaman qo'rqmen hajjojga qarshi inqilob qilinglar men sizlar bilanman degan qarang kofir bilan kelishib olib musulmonga qarshi inqilob qilaimi ya'ni mavjud bo'lib turgan imperiya umumiylar xilofatiga qarshi dunyoni istasa ana shunday bo'ladi odam ana shuning uchun ham olloh bunaqa ishga baraka bermaydi hozir mana shu yerda ko'ramiz ibn ashas shunday o'zi ham o'ladi shuncha unga qo'shilgan yuz minglagan odam o'lib ketadi ulamolar o'lib ketadi shuni dastidan ibn ashas kasridan qancha qancha obidlar o'lib ketadi tobinlar shu uchun ham siz bir narsani ibrat olingki kim dunyo uchun ish qilayotgan bo'lsa hech qachon unga joningizni tikmang u ishida baraka yo'q uni qulog'ingizga quyib oling mana shu gapni bir odam dunyo uchun ish qilyaptimi uni bayrog'ini tagiga kirmang hech qachon baraka topmaysiz har xil narsalarni o'zizcha tavil qilmang bunga misol tarzda aytamizku hozir kofirlar bir birini go'shtini yeb yotibdi o'zini bir manfaati uchun ana shu paytda musulmonlarga taklif qilishsa kel qo'shil bizni safimizga urush desa musulmonlar o'zicha ha urushaveraylik keyin bir gap bo'ladi deb urushaverishligi hech qachon to'g'ri bo'lmaydi chunki kofir dunyo uchun urushyapti uni tagida siz nima qilasiz urushib sizni yerda haligi quldek qilib ishlatyapti u mana shu narsani tushunsangiz hech qachon adashmaysiz ibn am niyati ma'lum edi man dunyo podshohlik lekin shunga endi baribir hajojga nafrati sababdan ko'pchilik qo'shilib qolgan hatto ulamolar shunday qilib mana hajjojga qarshi kelyapti endi shuncha askar o'zi shuni kutib o'tirgandi hajjoj ham aynan shuni yo'q qilib yuborishlikni shunaqa qilib mana qarshi chiqdi deb yo'q qilib ybormoqchi bo'lgan hajjojga mana shu narsa xabar qilinganda hajjoj abdul malikka xabar qildi buni ya'ni mana ibn ashas bizga qarshi inqilob qilib kelyapti ekan men uni xurosonga jo'natsam xurosondagi kofirlar bilan urushmay bizga qarshi urushgani kelyapti ekan degan ayni muddao bo'ldi hajjojga bu ibn abdul malikdan yordam olishligiga keyin bu orada odamlar aslida abdul malik ibn marvonga qarshi chiqishni istamagan hajjojga qarshi chiqishni istagan abdul malik ibn marvon tomonidan qo'yilgan amirga lekin ularni ichidan keyin ba'zilar aytganki abdul malikni yiqitmas ekansizlar hajjojni yiqitolmaysizlar degan chunki hajjojni bu yerga qo'yib qo'ygan kim abdul malik deyishgan fitna kattarib ketyapti qarang amirga inqilobdan xalifaga inqilobga aylanib ketyapti fitna ana shunday qilib keyin abdulmalikka inqilob qilmoqchi bo'lganligini xabarini hajjoj bilgach ayni muddao bo'ldi hajjojga shunday abdulmalikka maktub yozib ibn ashasni yomonlagan men sizga aytgandimku buni o'ldirib yuborish kerak deb mana ko'rdingizmi endi bitta menga emas sizga ham inqilob qilyapti bu bog'iy deb shunday unga qarshi gigijlagan abdulmalikni abdulmalik hajjojga yordamga askar jo'natdi endi bildida xatarini ibn as yo'q qil buni degan va e, askarlar ibn ashas tomonga qarab ketdi ibn ashas u yoqdan kelyapti xurosondan oxiri ahvoz degan joyda tustar mintaqasida ikki askarlar bir biriga yo'lqishdi e, oylab jang bo'lgan bu yerda avvalida hajjojning askarlarini bosh qismi mag'lub bo'ldi boshida yutqizdi hajjoj hajjojni o'zi ham hatto qochib ketdi qo'rqib chunki hajjoj o'ylamagan darajada odam mana o'sha xuroson tomonidan hammani yig'ib kelgan hajjojga qarshi ulamolarni yig'ib kelgan aksar ulamolar qo'shilib qo'ygan bu hajjojni yomon ko'rganidan hattoki o'sha vaqtlarda iroqda yashab yurgan sahobalardan ibn molik qo'shilgan chunki hajjojni yomon ko'rganidan va boshqa ulamolar said ibn jubayr qo'shilgan ibn ashasga hatto hasan basi qo'shilgan deyilgan ko'p ko'p katta katta tobeinlar ulamolar ibn ashas safiga qo'shilgan chunki hajjoj jondan o'tkazib yuborgan shu ibn ashas yaxshi bizga deb katta ulamo ulamolar qo'shilgandan keyin xalq qo'shilib ketgan ularga chunki ulamolar xalqni boshqaradida xalq ulamolarga qaraydi katta katta mana shunaqangi ulamolar qo'shilgandan keyin bu nima ibn ashasni askarlari juda yam ko'payib ketgan hattoki <laughs> shu i nashasni maslahatchilari aytganki men senga bir maslahat beraymi yavmul jamal kunida osha onamizni tuyasi o'sha yerda borligi uchun oysha onamiz safiga qanday qo'shilib ketdi odamlar sening safingga ham ana shunday qo'shiladi odamlar agar bir odamni yoningga olsang deyishgan nashas kim deganda hasan basidiy deyishdi hasan basidiyni de yoningga ol yavmul jamal voqeasida ye yeah, ummul mo'minin bu tarafda ekan deb odamlar qanday ummul mo'min tarafga o'tib ketgan bo'lsa e yeah, hasan basriy buyoqda ekan deb sen tomonga hasan hasanbaslik tomonga o'tib ketadi odamlar degan ko'ryapsizmi ulamolardan o'zini siyosiy maqsadi uchun qanaqa foydalanyaptiolloh shu uchun ham baraka bermagan buni buniaqn inqilobiga hech qachon ulamolardan dunyoviy g'arazi uchun foydalangan odam baraka topmaydi chunki xullas ana shuncha katta askar to'dalagandan keyin hajjoj bundan qo'rqib ketgan u qirq mingta askar bo'lsa yengib qo'yaman deb o'tirguvdi yo'q ko'payib ketdi keyin shunday tashlab iroqni qochib -ta, yubordi hajjoj basraga qochib ketdi ibn ashas ularni orqasidan quvdi hajjoj uni orqalaridan ana bu hajjoj qochganidan yanada gurkirab odamlar shijoatlanib ketgan e hajjoj qochdi hajjoj qochdi tarixda bo'lmaganda unaqasi hajjoj jon jonshirinlik qilib qochib ketishligi va basraga ham kirib bordi ibn ashas qarang va odamlarga xutba uh, qildi kufani olgandan keyin xurosonni olgandan keyin basrani olgandan keyin odamlar o'yladiki endi bo'ldi umaviylar yiqildi endi deb o'ylashgan uh, ibn inaas egalladi hamma yoqni deb o'ylashgan hamma kufaliklar ham bayat berdi ibn baat hajjojni yiqitamiz abdulmalik ibn marvonni ham yiqitamiz deb bayat berishdi işte. basradagi ulamolar katta katta fuqaholar qorilar shayxlar yoshlaru kattalar hamma hajjoshdan ko'rib kelgan zulmi sabab hammasi ibn ashasga bayat işte. shsgaosh endi shuncha katta jamoat bilan umoviylar jamoati ikkalasi bir biriga to'qnashishdi zoviya degan jang bo'ldi o'sha yerda zoviya degan joyda bir jang bo'ldi hijriy sakson ikkinchi yilda o'sha yerda kunni birinchi kunida ibn ashas g'olib bo'ldi umuviylarni yiqitib tashladi yani lekin keyingi kunda mag'lub bo'ldi chunki yordam kelgan umuviylarga kufaga qochdi keyin ibn nas endi mana yiqilishni boshladi ibn avvalida umaviylar yiqilgan endi ibn a yiqilishni boshladi kufaga qochdi va kufa ahli unga bayat berdi hajoshni yiqitamiz marvonni marvonn deb bu orada abdumaliki marvon o'zini maslahatchilari bilan maslahat qildi nima qilamiz buni degan odamlar aytishdiki hajjoshni olib tashlang hammasi tinchiydi deyishdi hajoshni deb bo'lyapti odamlar sizdan bezor emas hajjoshdan bezor sizni nomimizni bulg'ayotgan ham shu hajjoj deyishdi hamma xalq rozi bo'ladi dedi abdulmalik marvon bu gapga muvofiq keldi mana ishlatilgan paypoqdek qilib hajjo shunday yechib tashlamoqchi bo'lgan yan aytishadiku tog'utlarni xizmatini qiladiganlar operatsiyada kiyiladigan перчатkaga o'xshaydi uni shunday operatsiyada qo'l qon bo'lmasligi uchun kiyiladida perчатkani qotillikda masalan barmoq izlar qolmasligi uchun kiyiladida keyin yechib uni axlatga otib yuboriladi aybdor kim perchatka aybdor o'sha qo'li qonga bilangan mani qo'lim toza mana deydi tog'utni xizmatkori bo'lgan odamlar hammasi ana ta shu taqdirga mahkum ular tog'utlarni qo'li qonga bilanmasligi uchun kiyiladi ular jinoyat ularni bo'yniga qoladi tog'utlar keyin ish bitgandan keyin shunday persatkani yechgandek uni yechib axlatga otib yuboradida o'zini qo'lini oppoq qilib ko'rsatadi men emasman deydi abdumalik marvonni biz tog'ut demoqchi emasmiz lekin har qalay baribir xulofae uh, bir oppoq odam ham emas shunday hamma zulmni hajjojhga to'nkamoqchida qarang hajjoj qildi deb hajjojni olib tashlab shunday o'zi oppoq bo'lib olmoqchi abdumalik marvon to'g'ri hajjoj qildi lekin hajjojni qo'yib qo'ygan kim ataydan uni shu qattiq qo'lligidan foydalanish uchun shu abdumalik marvon abdumalik marvon uni yani, qo'liga qo'lqob qilib kilgan ish bitgandan keyin uni yechib oormoqh bo'lyapi hajoj ma hamma rozi bo'ladi sizdan dedi hajjoj yechib oting deyishgan aon bu fikrga muvofiq bo'ldi o'zining o'g'li abdulloh ibn abdulmalikni va o'zining ukasi muhammad ibn marvonni katta askarlar bilan Hajjojga qarab jo'natdi o'g'li bilan ukasiga aytdiki ya'ni Xalifa halifa ibn marvon o'g'li bilan ukasiga aytayapti. iroqqa boringlar iroq ahliga aytinglar agar sizlarni men hajjojni sizlardan olib tashlashni rozi qilsa sizlardan olib tashlayman va sizlarga oyliklaringni beraman shom ahlilik qilib qarang birdan pul va'da qilyapti yani shu narsaga usta bo'lganda umoviylar shunday pul bilan odamlarni og'ziga urgan shom ahliga qanday oyliklar bersak sizlarga ham shunday katta pullar beramiz deyapti va'da qilyapti tinchinglar faqat hajoshni olamiz deyapti va ibn ashas ham sizlar ibn ash'asga rozi bo'lsanglar qarang hikmatini qarang auk marvonni shu ibn ashasni yaxshi ko'rasizlarmi deyapti qarang o'ziga inqilob qilmoqchi bo'lgan bo'lsa ham aytyaptiki shu ibn ashasga mayli rozi bo'lsanglar xohlagan shaharini tanlasin ibn ashas men o'shaga amir qilib qo'yaman dedi ibn ashas ana shular shundan sizlar rozi bo'lsanglar o'sha shaharga amir bo'ladi u modomiki men yashar ekanman va u yashar ekan o'sha shaharga amir qilib qo'yaman tilagan tilagini tilasin demoqchida va iroqni bo'lsa muhammad ibn marvon ukamga topshiraman degan va o'g'li bilan ukasiga aytdiki agar iroq ahli bu fikrga javob qilmasa dedi ya'ni mana shu yuqorida aytilgan takliflarga hajjojga aytinglar shundoq bilgan ishini qilaversin hajjojligini qilaversin degan bular o'zi nonko'r bo'ladiunda deganda iroqliklar jang ishini ham hajjojga topshirdim degan va sen deb ukasiga aytyapti muhammadib marvon deb va ey o'g'lim sen abdulloh ibn abdul malik ikkalang ham hajjojga itoat qil uni amirligi ostida jang qil borib agar xalq iroqliklar yuqoridagi takliflarga ko'nmasa ya'ni uning rayidan urushda ham boshqa narsada ham chiqmagin deydi dedi hajjojga ibn marvoni maktubi yetib keldi haligi ukasi bilan o'g'li olib kelishdi shunda judayam og'ir botgan hajjojga haligi o'zini ishlatilingan qo'lqopdek his qilganda hajjoj shunday uni yechib abdumalik marvon o'zini qo'li pokligini qo'li qonga belanmaganligini isbotlamoqchi bo'lyaptida hajjojni yechib olib shuning uchun hajjojga juda judayam og'ir botdi bu narsa bu taklifiga rozi bo'lmagan qarang ko'nmayapti mana men haligi ishlatilingan qo'lqopdek otibyubovermayman men deganda abdumalikka maktub yozdiki yan degan ollohga qasam agar hozir iroq ahliga bu takliflarni bersangiz ya'ni meni ulardan olib tashlasangiz ular hech qancha o'tmasdan sizni o'zizga ham xilof qilishni sizni o'zingizga ham hujum qilishni boshlaydi deyapti ya'ni mane, yor, yor, dip, de. va, ise, kaladı, mana xalifani yo'limizga yurgizyapmiz deb sizni boshqarishni boshlaydi ular degan va bu narsa ularni sizga jur'atinigina ziyoda qiladi xolos ko'rmaganmisiz mana eshitmaganmisiz ashtar bilan iroqliklar qanday qo'zg'aldi ibn usmonaffonga qarshi ya'ni ashtar aş nahoiy degan odam usmon roziyallohu anhuga qo'zg'olon qilgan kishilarni boshliqlaridan bo'lganda usmon roziyallohu anhu o'sha iroqliklar tincjisin deb qanaqangi amirni almashtir deyishsa o'sha amirni almashtirib tashlavdilar shularni ovozi o'chsin deb bular iroqliklar bundan o'ylab oldiki demak usmonga nimani aytsak qilaverar ekan deb oldi hattoki usmon rozyallohu anhu aytganlarku har kuni bitta voliy almashtir desanglar almashtiraman degan bular o'zidan ketib qolgan bundan o'ylashganki demak usmonni nima qilsak ham bo'laveradi degan hozir hajoshni pismiqligini qarang abdulmalik marvonga aytyaptiki agar siz hozir meni olib tashlasangiz voliylikdan xuddi usmon nafonga qilingan ish sizga ham qilinadi xalifaga hukmimizni o'tkaz ekanmiz deb odamlar keyin uni ham oling buni ham oling deb oxiri o'zizni ham oling deydi xuddiki usmonga qilishgandek usmonga shunday qilishdiku oxiri o'ziz ham tushing deyishdi halifalikdan sizni ham boshingizga mana shu kun keladi deydi mana iroqliklar ulardan usmon so'ragandi nimani istaysizlar deganda ular saidimni osdi bizni amirligimizdan bo'shating degandi bo'shatdi lekin bir yil o'tmadiki ular usmonni o'ziga hujum qilib borishdida usmon o'zini qatl qilishdi temir temir bilan baraka topadi degan ya'ni bunaqangi fitnachilarga yumshoqlik ularga halimlik o'tmaydi qattiq qo'l bo'lishimiz kerak ularga deyapti olloh o'zi yordam bersin deb o'ylagan fikringizga vassalomu alayk deb abdulmalik marvonga maktubni jo'natdi lekin abdumalik marvon bilganda hajjoj baribir o'zini manfaati uchun gapiryapti bu gaplarni unaqa darajada bo'lmaydi shuning uchun o'zini fikrida qoldi abdulmalik baribir hajoh ishdan olaman degan xalqqa shuni taklif qili sharti bor haj ishdan olsa tinchiydi odamlar iroq ahliga mana shu taklifni taklif qildi balki mon o'g'li bilan ukasi ya'ni sizlarga katta oyliklar beramiz yuqoridagi ibn nashasni sizlarga voliy qilib qo'yamiz va hajoshni olib tashlaymiz faqat tinchinglar xalifaga qarshi chiqmanglar muhammad muhammadi marvon ukasi xalifani va o'g'lib abdulloh ibn abdul malik iroqliklarga buni taklif qilgandi ular birdaniga uni rad qilishdi işte. biz ertaga javob beramiz deyishdi işte. va sizlarga xabarni kechqurun aytamiz deyishdi işte. ularni amirlari ibn shas bilan jamlanishdi işte. ya'ni iroqliklar endi ibn shas bilan qo'z'olonchilarni boshlig'i ibn ishas bilan maslahat qilyapti ibn ashas ularni muvofiq bo'lishga targ'ib qildi bo'ldi shunda to'xtaylik hajoc ketsa bo'ldi deganda ibn ibnashas maqsadi ham hajochni yo'qotib o'rniga o'tirish edida bo'ldi mana hajoch yo'qoladi deyapti xalqqa shuni targ'ib qildi va o'zi amir bo'lishligini taklif qildi lekin odamlar hamma tomondan nafratlanib ketishdi e siz faqat hajo yo'qolsa bo'ldimi sizga yo'q ollohga qasam biz bitta hajjojni yo'qotish bilan tinjimaymiz biz adadimiz ko'p qurol yarog'imiz ko'p ular juda judayam hozir holi tang shu uchun ham bizga hozir ular iltimos qilib o'tiribdi biz ularga hukmronmiz hozir mana ular bizga bo'ysunib o'tiribdi ollohga qasam bunaqangi taklifiga javob qilmaymiz deyishdida ibn marvonga berilgan bayatdan ham tonishdi hajjojga berilgan bayatdan ham tonishdi iroqliklar o'zidan ketib qolgan xullas shuncha odam ularga qo'shilganidan o'zidan ketib qolib bir yo'la umaviylar xilofotini yiq'itib yubormoqchi hozir ular ajibda bular qarang u tarixni tushunmagandan endi o'sha vaqtdagi odamlar ha sen hozir yangi xilofot tuzib yiqitmoqchi bo'lyapsan umaviylar xilofotini abdulloh zuber bor xilofoti bilan yig'ita olmadiku umuaviylarni qanaqa qilib sen bitta iroq senga bayyat bergani bilan yiqita olasan lekin odam ana shu to'rtta odam atrofiga to'dalansa o'zidan ketib qoladi ana shunaqa iroqliklar o'zlaridan ketib qolib shunday biz yengilmaymiz ularni mana hozir boshqaryapmiz biz shu endi fursat bo'lganda yiqitishimiz kerak deb abdul malikni bayatidan buzishdi ya'ni chiqishdi mana bu hajjojga ayni muddao bo'lgan iroqliklar o'zini ahmoqligi bilan hajjojni foydasiga ish qilib qo'ydi hajjoj hozir abdul abdulmaliki marvonni mana shundan ogohlantirayotgandiku bular mendangina emas sizdan ham rozi emas bular deb ogohlantirgandi abdumalik marvon unga ishonmagandi seni yo'q qilsam men shu bilan hammasi tincjiydi degandi iroq ahli nodonligi bilan abdul malik ibn marvonga hajjojni oppoq qilib ko'rsatib qo'yishdi ulamolar aytishadidi shuning uchun ham al aduvu nafsi johil odam o'ziga o'zi dushman birov unga dushmanlik qilishi shart emas o'ziga o'zi uzu, nafsi uni dushmani mana hozir qarang shu yerda hajjoj shunday ishdan işte, bo'shab yo'q bo'lib ketish imkoni bo'lib turgan joyda ahmoqliklari bilan hajjojni oppoq qilib ko'rsatib qo'yishdi abdulmalik marmonga yani, hajjojni gapini to'g'riligini isbotlab qo'yishdi hajjoj aytganki aytdimku sizga ya bular mendan qilmayapti shikoyatni sizdan qilyapti meni almashtirasizmi boshqani almashtirasizmi bular baribir rozi bo'lmaydi degan buni abdulmalik marvon ko'rgandan keyin to'g'ri aytibdi hajjo deb bor armiyani ana shu yerga tashagan endi nima qila oladi u qirq mingta ellik mingta odam rum bilan urushib rum imperiyasi bilan urushib bas kelib turgan umaviylar xilofotini armiyasi hammasi shu yerga tashlangandan keyin ibn ashas hech narsa qilolmasdi bu yerda abdumalik marvon hamma kuchini tashlamagandida shunga bular o'zidan ketgan roqliylar biz yengib tashlaymiz umuviylar deb o'ylagan mana bu narsa haligi abdumalik marvon jo'natgan ukasi muhammadi marvon bilan o'g'li abdulloh abdumalikka yetib kelganda ular hajjajga aytishganki siz o'ziz bilarekansiz bularni rostdan ham degan o'ziz bularni boshqaring biz sizni bayrog'ingiz ostida oddiy itoat qilib yuradigan askarmiz deb shunday amirlikni hajga topshirib qo'ydi yanaauma shunaqa degandiku iroqliklar taklifga ko'nmasa mana shunday qil degandi ikki tomon ham jangga chiqdi kufani yaqinidagi dayrul jamojim degan joyda urush bo'ldi har kuni urush bo'lardi ahli iroqqa orqadan yordam kelib turardi taom kelardi hayvonlariga uh, oziq ovqat kelib turardi ahli shomga esa oziq ovqat uncha kelmasdi tor edi ularni holati tang edi hijriy sakson ikkinchi yilga qadar davom etdi avvalida faqat musibat ahli shomni boshiga kelardi ya'ni ibn ashas kuchli bo'lgan avvalida avvalda yengardi lekin jangni oxirida hajjoj qattiq sabridan keyin g'olib bo'ldi ibn ashas esa qochib ketdi yuz minglagan musulmon o'ldirilgan an shu yerda ikki tomondan hammasidan kimni sababidan o'ldirilyapti qarang nima uchun o'ldirilyapti ikkita odamni janjalini deb hajjoj bilan ibn nashasni janjalini ikkita odamni janjalini deb ummat bir birini go'shtini yeyapti shuncha odamni qoni ikkalasini bo'ynida endi bilardi ibn bo'ladiibnnashas bilan hajjojni qanchasi ulamolar bo'lgan obidlar. Oxir oxiri hajjoj g'olib bo'ldi shunday qilib Ibn Ash'asni askarlarini tormor mor qilib oldi va ibn ashasni o'zi bo'lsa askarsiz qolgandan keyin qochib ketdi turk shahriga ketdi rodbilni oldiga rodbil bilan ittifoq bor edi-yu Ibn ediyu turk shahriga degani hozirgi bizning o'lkalarga qochib ketgan rodbil uni yaxshi kutib oldi chunki bu hali kelajakda katta odam bo'lib ketadi deb o'ylaganda uni ham rodbel mana shu ham o'zi noto'g'ri ish qilayotganiga bitta dalil musulmondan qochib musulmondan qochib qarang kofirni panohiga kiriladimi musulmondan qochib kofirni panohiga kiradimi a shu ham dalilki yaxshi ish qilmayaptirodbil degan kofirni panohiga kirib oldi shunda yana ibn nashasni askarlaridan bir ansorlari uni uni ortidan ergashishdi unga borib <laughs> bayat berishgan tincjimaymiz biz hali yengilmaymiz deb yangidan hujum qilmoqchi bo'lishdi sijiston iqlimini egallashdi va ibn ahasdan talab qilishdi yana umaviylarga hujum qilaylik deyishdi ibn ashas ularni oldiga bordilar ular bilan bir muddat masofani kesib o'tdida keyin ular bilan tortishib qoldi bir masalalarda va yana ulardan ayrilgan askarlaridan yana rotbelga qaytib ketdi o'zini askarlari bilan ham kelisha olmadi xullas rotbeliga borib o'shani panohiga kirdi qolgan askarlar abdurahmon ibn ayyosh ibn abu robiya boschiligida xurosonga borishdi xurosonda yaziddin muhallab amir edi ularni haydashni istadi xurosondan yaziddin muhallab chunki umoviylarga tobi bo'lganda u urushsiz haydashni istadi lekin ular ko'nishmadi urushamiz i̇şte, deyishdi oxiri urushdi ular bilan katta qismini o'ldirdi ularni va ko'p qismini asir oldi asirlarni hajjojga jo'natgan juda katta qismini o'ldirib yubordi hajjoj ularni mana qo'lga tushding hammang deb ayni muddao bo'lgan o'ldirib yuborgan ozgina endi ummaviylarga qarshiligi bor odamlarni ham tekislab tashlavergan hajo ya'ni va ba'zilarini avf qilibor ham ammo ibn ashas o'zi bo'lsa hamma fitnani qilib qochib qoldida rotbelni oldida o'rnashib oldi o'sha yerga borib uni himoyasiga kirib rotbel turk podshohi so'ngra hajjoj rodbilga tahdid jo'natdi menga ibn ashasni tinchlik bilan topshirgin agar topshirmasang o'zingga yomon bo'ladi degan yo tiriklik jo'nat qo'l oyog'ini bog'lab uni menga yoki kallasini jo'nat degan ibn nashasni ahvolini ko'rding hech kimi qolmadi uni endi men senga askar jo'nataman agar bu ibn ashasni menga jo'natmasang dedi rodbil ibn ash asni mana bergan omonligiga qaramay hajjojdan qo'rqqanidan ibn ash asni o'ldirdi ba'zi rivoyatlarda aytiladi o'zini o'zi o'ldirgan o'zini o'zi o'ldirgan o'sha ibn ash as rodbil uni tirikligicha topshirib yuborishligidan qo'rqib chunki hajjoj yomon qilarda tirilikcha topshirib yuborsa uni po'stini shilib olar edi shunig uchun o'zini o'zi o'ldirgan tomdan tashlab yuborgan deyilgan keyin uni kallasini olib rotbil hajjojga jo'natgan ibn nashas o'ldi mana shuncha fitnani qilib va evaziga hajjoj rotbilga va'da qilgan sendan harojni yengillataman degan soliqni ya'ni ana shu soliqqa pulga uchib mana kofir hech qanday va'dasida turmay nasasga bergan va'dasiga qaramasdan uni o'ldirdida kallasini hajjojga jo'natdi hijriy sakson beshinchi yilda shu bilan tinjidi mana ib nashas fitnasi bu juda katta inqilob umuviylar davlatini yiqitib yuborguday bo'lgan bu ibn juda katta ulamolar qo'shilib qo'ygan unga tobiinlar aytyapmizku mana sahobiy anas ibn molik qo'shilib qolganlar endi bu bo'lar ekan alloh taqdir qilsa mana shunaqa narsa hech bu katta bir ayb degani emas endi ibn molikka shu fitnaga qo'shilib qolgani inqilobchilarga bog'iy deyiladi hozir bularni bog'iylarga qo'shilib qolganliklari mashhur tobiin mana said ibn jubayr ana shu fitnaga qo'shilib qolgan bo'lgan masalan tarixda hammamiz bilamiz hajjoj zolim said ibn jubayni kunini bermagan deb bilamiz to'g'rimi lekin nega kunini bermagan sabab saidi jubayr mana shu ibn nashas tarafdorlaridan bo'lgan rohimaulloh katta olim u kishi bo'larkanmi bu har qanday olimni siyratida ana shunaqangi bog'iylarga e, inqilobchilarga fitnachilarga qo'shilib qolish hamma olimni siyratida bo'ladi bu narsa saidi jubayr ana shunga qo'shilib qolgani uchun hajjoj uni tinmay izlab yurgan oxir topib o'ldirgan hasan basriydek odamlar qo'shilib ibn qolgannashas fitnasiga imom shabiylar katta katta muhaddislar qo'shilib qolgan hajjoj mana shu voqeadan keyin ko'p ulamolarni o'ldirib yubordi mana chunki aksar ulamolar hajjojdan bezor bo'lgandan qo'shilib ketgandi ma said jubayr rhaulloh va shabiyni af etgan shabiyni af etganini sababi muslim in qutayba deb qutaybai muslim bo'lishi kerak shu xutaybai muslimga omonlik so'rab borgan u shabiy rhmaulloh katta olimlardan hajjoj aslida odamlarga e'lon berganki kim agar xutaybatin e, muslimga qo'shilsa omonda chunki xutaybatin muslim umaviylar tomonidan xurosonga qo'yilgan shariy voliy kim shu qutaybaga borib qo'shilsa unga omonlik beraman degan bo'lgan hajjoj shabiy rohmiulloh shu o'lgandan birdan qutaybaga qarab qochgan qutayba u kishiga omonlik bergan katta olim bo'lgani uchun va hajoj kechirgan keyin uni shabiy rhl hasan basirda ham xuddi shunday omonlik bergan unga ham o'sha omonlik berilganlarga qo'shilganlar hasan basliy u kishini ham kechirgan keyi qo'shilmagan ulamolar ham bo'lgan masalan ibrohimi nahoiy abu hanifa rhmlnustozini ustozi ibrohimin nahoiy mashhur tobein ikki tomonga ham qo'shilmagan bu fitna degan hovliqib bittaga qo'shilib olib ertaga pushaymon bo'lasan hajjujga qo'shilib olsang agar ertaga ibn asha boshliq bo'lib ketsa ahvoling yomon bo'ladi sen hajjoga qo'shilgansan deb ibn ibna qo'shilib ketsang ibn nashas yengilib qolsada hajjoj g'olib bo'lsa hajo seni ichiladi degan ana shu uchun ikkala tomonga ham qo'shilmaslik kerak o'pkani bosish kerak modomiki ikkalasi ham musulmonmi taxt talashib urishyaptimi biz majbur emasmiz qo'shilishga unga bir musulmon ikkinchisi kofir bo'lgan deydiki qarab o'tirilmaydi qo'shilish kerak unda aytmaysiz siz bunisi g'olib bo'lib kelsa bunga qo'shilaman bunisi g'olib bo'lib kelsa bunga qo'shilaman deb chunki safis aniq hech qachon kofirga qo'shilmaysiz musulmonga qo'shilasiz lekin musulmon musulmon bilan urushyaptimi qo'lni tiyasiz ba'zi aqli ishlagan ulamolar ana shunday qilib qo'shilmagan ayubi ixtiyoniy masalan qo'shilmaganlardan yana u kishi ham ikki tomonga ham qo'shilmasdan chetda turgan shunday qilib mana qutayba muslimga ko'p ulamolar haligi in nash safiga qo'shilib qolgan olim zohidlar obidlar ko'pchiligi tavba qilib muslimni safiga qo'shildi hajoj ularga teginmagan keyin mana bu ham hajojni siyosati kuchliligidan agar ana shunda hozir tavba qilsang ham o'ldiraman deganda yana o'ziga qarshi inqilobga odamlarni qo'zg'agan bo'lardida shunday qilib ko'rib turibsizki ibn nashas fitnasi umaviylarga foydasiga hal bo'ldi ular shu bahonada xalqni tozalab oldi o'zlarini muxoliflaridan xalqni ichini tozalab olishdi işte, yani mana o'zimizni yaqin tarixda ham shunday bo'ldi dediku de, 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 de? portlatishga qo'yib berishdida fevral voqealarida shu bahona keyin tozalab oldi xalqni kim musulmon kim kofir kim hizbiy kim boshqa hammani tozalab tashladi shuni bahona qilib bitta xatolik juda yomon natijalarga olib keladi mana shuning uchun ham bunaqangi hovli qilib ish qilmaslik kerak keyin bu yerda ulamolar aytishadiki fitnasi inqilobi muvaffaqiyatsiz bo'lganligini sababi bu rejasiz bo'lgan ya'ni ho'p hozir umaviylarni yiqitamiz deyapti bular keyinchi kim xalifa bo'ladi nomzod bormi ibn nashas xalifa bo'ladimi ibn nashasda xalifalikka layoqat bo'lmagan demak modomiki hali sizlar bu ishni bitirgandan keyin falon ish qilamiz degan bir rejalaring yo'q nimaga inqilob qilasizlar shuni bilib oling ko'p davlatlar hozir inqilobdan o'tyapti bizni davlatlar ham ajab emas inqilob davridan o'tishligi biz hech qachon unga targ'ib ham qilmaymiz lekin bo'lyapti bu narsa inqilob ortidan nima qilish rejangiz tayin bo'lmas ekan inqilob qilmang chunki u inqilob kofirlar tomonidan o'g'irlab qo'yilinadi bunga bir misol masalan misr misrda inqilob qilishdi husni muborakka qarshi boshqaga qarshi mana muhammad mursiyga qarshi ham inqilob qilishdi xo'p keyinchi keyin kim boshqaradi ha ertaga xudo poshsho bir gap bo'lar unaqa bilan bo'lmaydi shunday kofirlar keladida inqilobni o'g'irlab ketadi inqilobni o'g'irlab ketadi degani o'zini foydasiga hal qiladi libiyada shuni ko'rdik tunisda ko'rdik yaqin tarixda mana sudanda ko'rdik shunday inqilob qiladi odamlar o'ylaydiki mana eski tog'utni yiqitdik endi biz xohlagan odamimizni prezident qilib qo'yamiz deydi odamlarni shunday laqillatib bu kofirlar keladida ikki yil muhlat beringlar bizga deydi ikki yilni ichida yangi davlat tuzib chiqamiz deydida ikki yilni ichida shunday kofirlarga sotib oladi davlatni shuni uchun ham qaysi davlatda inqilob bo'layotgan bo'lsa siz yashayotgan bo'lsangiz shuni bilib oling inqilobchilarni ortidan ko'zda tutilgan maqsad aniq emasmi hech qachon qo'shilmang musulmonlar inqilobga chiqayotgan bo'lsa ham chunki ortida rejasiz inqilob hech qachon baraka bo'lmaydi undan inqilobga chaqirayotganlar kim shunga qarang agar bir shunaqangi bir tog'ut bir deputatmi yoki bir diktatormi shunga o'xshagan demokratmi shunga o'xshagan odam inqilobga chaqirayotgan bo'lsa hech qachon qo'shilmaydi ortida tayin bo'lishi kerak hamma reja ishlab chiqilngan bo'lishi kerak ibn fitnasida inqilobida bu narsa bo'lmagan reja tasodifiy inqilob tuzyapti bular ana shung uchun ham baraka topmadi keyin niyatlar noto'g'ri bu yerda isha o'zini bir kursisi uchun qilyapti bui shaxsiy hajjojga nisbatan nafrati uchun qilyapti buni hatto unga qo'shilgan xalqni ham inqilob qilishga hech qanday shar'iy uzri yo'q umoviylarga zulm qilgan bo'lsa ham musulmon chunki ular yaxshi taklif qilgandi abdulmalik marmon shu hajjo olib tashlaysizlardan -e tinchiydi hammasi degandi rozi bo'lishmadi shunga osmondan kelib biz xalifani boshqaramiz deyishdi mana xalifa keyin ularni boshqarib qo'ydi shunday qilib iroqni mana tinchititozalab oldi abdulmalik endi jazira qolgan jazira e, degani hozirgi suriyani turkiyaga yaqin hududlari armaniston hududlari yani, ana shu yelar jazira deyinladi jaziratul arab emas bu tepadagi jazira furot daryosini yoqasi jaziraga armanistonga ukasi ibn marvonni voliy qildi abdumalik marvon va o'sha yerda armanlar bilan jihod qilgan ya'ni muhammad ibn marvon misrga bo'lsa misr voliysi o'sha abdumalikni ukasi abdulaziz ibn marvon edi ya'ni umar ibn abdulaziz dadasi u kishi vafot etgunga qadar sakson beshinchi yilga qadar misrda voliy bo'ldi katta ishlar qildi odiku o'tgan darslarda qilgan ishlarini umar umrabdu dadasi abdulaziz ibn marvon undan keyin o'g'li abdumalikni o'g'li abdulloh ibn abdumalikka qoldi misr ammo afrika ishi avval misrga tobiy viloyatida afrika afrika davlatlari ya'ni tunis liviya unga misr tomonidan voliy borardi qoyravonda zuhayr ibn qoyis al balaviy amir edi qoyravon tunis shahrida hozirgi zamonda tunis shahridagi viloyat uqbotib nofiy shahid bo'ldi o'sha tunis yurtida va abul muhojir dinor hijriy oltmish uchinchi yilda shahid bo'ldi ular o'sha yerda kofirlar barbarlar afrikanlar bilan ularni qo'shib olib o'ldirdi uni avvalham o'tgandik keyin mana yuqoridagi zuhayr ibn ibqoyis amir bo'lgan so'ngra afrika davlatlari ham misrdan alohida o'zi bitta viloyatga aylanib ketdi avval misrga e tobi degandiku keyin alohida bitta viloyatga aylandi hijriy yetmish to'rtinchi yilda va afrika viloyatlariga hasson ibn noman l g'ossoniy amir bo'ldi so'ngra u olib tashlaningandan keyin uni o'rniga muso ibn nusayr hijriy yetmish sakkizinchi yilda amir bo'ldi h bular muhim emas endi kimlar amir bo'lganligi shunchaki tanish uchun aytib ketilinyapti muhimi bizga hodisalar xullas bugungi darsda mana o'rgangan masalamiz inqilob umoviylar davlatiga qilinmoqchi bo'lgan inqilob ibn ashas boshchiligidagi inqilob qanday kelib chiqdi qanday hodisalar sodir bo'ldi oxiri nima bilan yakunlandi shuni o'rgandik oxiri mana hech baraka topmadi inqilob biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgan asosni shuning uchun ham doim ikki ko'zimizni olida saqlashimiz kerak qulog'imizga quyib olishimiz kerak modomiki amirlar bizni ollohni kitobi bilan boshqaryaptimi o'ldiradimi so'yadimi biz ularga inqilob qilishga haqqimiz yo'q nasihat qilamiz to'g'ri amri ma'ruf qilamiz ollohdan qo'rqinglar unday qilmanglar deymiz lekin inqilob qilmaymiz bu ikkala gap o'rtasida katta farq bor havorija bilan murjiylar ana shuni ikkalasini ajrata olmaydi havorijlar inkor qilishni joiz dedingizmi endi inqilobni ham joiz deng deydi nima farqi bor ikkalasini deydi farqi borda osmon bilan yerchalik inkor kimga bo'lsa qilinadi xalifaga musulmon xalifaga ham inkor qilinadi lekin inqilob qilinmaydi mu'rjiylar kelib ikkalasini ham mumkin emas deydi inqilob qilish mumkinemasligi haqidagi hadislarni oli oladida inkor qilish ham mumkin ema deydi bu ham noto'g'ri inkor qilib kelgan qadimdan sahobalar tobinlar ulamolarga eng yomon narsa ibn nashas fitnasidan keyin murjiylik avjiga chiqqan chunki hajjoj hamma havorijlarni tekislab bog'iylarni mana ibn ibnashas bilan chiqqan bog'iylarni tekislab tashlagandan keyin endi bu aks ta'sir qilib murjiy bo'la boshlagan odamlar chunki podshoh qattiq qo'l bo'ldida endi xavorijlardan keyin murjiylar chiqqan hamma mana irjoul fuqaho deyilnadi irjoul aqida deyilnadi murjiylar fuqaholardan ham aqidadan ham murjiylar chiqib podshohga itoat qilish kerak nima qilsa ham indamaslik kerak ana indaganda yomon bo'lar ekan deb bu tomonga aksiga ishladi mana fitnasi foydaga emas zararga ishladi ya'ni musulmonlarni foydasiga emas hajjojni foydasiga ishladi odamlar ulamolar ko'plari o'shanda keyin mana ulamo deyisa endi o'sha vaqtdagi ba'zilar iroa moil bo'lib ketgan ya'ni zolim podshohlarga ham nasihat qilib bo'lmaydi deb inkor qilo'lmaslikni targ'ib qilib shunaqangi fitnalarga sabab bo'ldi